insan bergen sözünü üstüden çıkmağı lazım. Bacarmağı gerek. Ama Allah'a verilgen söz ise sözsüz joyga keltirilmese eken akıbette tülünedigen bedeli cüdayan kımmetge çüşüp getirdi. Farzand insan ortadagi yanıp turgan chiroqda. Qilgan yaxshi amolingdan ruhim doim uyg'oqdir. Sen unutma, oxiratda har daqiqang so'roqdir. Assalomu alaykum. Şu uzilmagan yurish seriallarining ashaddiy muxlislari, yarim ashaddiy muxlislari, bo'pchi muxlis bo'lmaganlar, hammalarga assalomu alaykum deymiz. Bu videoni YouTube tomoshabinlari uchun ataylab chiqaryapmiz. Biz hamma fikrlarda shu YouTube'da bo'layotgan fikrlarni o'qib chiqyapmiz, to'g'risi. Endi hammaga yozib o'tirishga vaqt yetmaydi, shuning uchun video murojaat bilan chiqmoqchi bo'lyapmiz. Azizler şunçalık, bizi filmimizi korup prejimat kılıp, ne deydi, alıgın cahil kılıp, yazganların gen kursan bulamız, sukbi yazganların gen koru yapbiz, iş kılıp, film hakkında cüdeyem kop, absürdeyneyle bulu yaptı, hiç nasıl bulmagandan koru, absürdeyne bu gana bu, bizi yutukumuz. Kamçılıklarını ait yapsalar, biz şunun için bu videonun çıkartmak ki, bitti bitti kamçılıkları hakkında yaklaşık odamız kutak olasa, birinci oranda, vaxt masalası, Xudo xolasa mana karantindan keyinsiga inshaalloh xudo xolasa syomka davom etadi. O'shanda biz 40 minutdan iloji boricha toza efir berishga harakat qilamiz. Eng kamida 35 dan yuqori qilamiz inshaalloh xudo xolasa. O'zimda ham niyatim shu. Keyinsiga shu ba'zi bir joylarda tushunmay qolyapmiz. Qanday voqealar rivoji qanaqa ketib qolyapti, tushunarsiz bo'lib qolyapti degan gaplar bo'lyapti. Biz efirimizda tezlashib ketganini hisobidan syomka bilan montajni bir vaqtda eplay olmadik. Chunki kinoni tezroq so'rab qolishdi, tezroq yetkazishga majbur bo'lib qoldik. Shunda kamchiliklarimiz o'zimizga ham ko'rindi. Xudo xolasa bu kamchiliklarni bartaraf qilamiz azizlar. Sizlardan iltimos qilamiz, faqat so'kinavermanglar. Juda ham qattiq so'kyasizlar bizni. Keyin sizga salbiy obrazlarimiz, ya'ni Batriya, Boybota, jon do'stlar, ular hammasi to'qima obraz. Masalan, Firuzaxon Meliboyeva, Badriya rolida o'ynayotgan singlim o'zimda, bir singil xonim o'zimda qurishmoqchim. Endiki, birovga zo'rg'a ko'ndirganman. Uni xo'jayini ham ijodkor yigit, shu rejissyor yigit. Oilasi juda yaxshi oila, 3 farzandi bor, havas qilaman. Bu rol shunchaki, bunchalik darajada o'zlaringni ham qiynab, aktyor aktrisalarimizni ham haligi xijolatga qo'yib so'kormanglar, azizlar. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Melisalar masalasiga kelsak, u ham ko'p gap bo'ldi, muhokama bo'ldi. To'g'ri tushuninglar, bu serial bu. Agar militsiyalar, ya'ni ichki ishlar xodimlari bizni salbiy qahramonlarimiz tez-tez yopib qo'ysa, bekitib qo'ysa yoki masalan qamab qo'ysa, serialimiz tugab qoladi. Milliy opera deyiladi bizga, ko'pirtirish ma'nosida kelib chiqadi. Shunaqangi majburmiz endi serialni cho'zish uchun ham shunaqa o'yinlar qilib turamiz, manyorlar qilib turamiz endi. Yana nimalar bor? Xullas kalam, oxirgi paytda mana ovozlashtirish masalasida qiyinchilik bo'lyapti. To'g'ri tushunasizlar, bizni aktrisalarimiz, aktyorlarimiz uzoqdan dublyaj studiyasiga kirishini iloji bo'lmayapti. Bitta, ikkita aktyor 4-5 ta obrazga ovoz berishiga to'g'ri kelyapti. Keyin to'g'ri tushunasizlarga umiddamiz. Keyinsiga filmi necha qismdan deb, necha qismdan iborat degan savollar bo'layapti. Shu savollarga javob beramiz. Oxirigacha 80-ta qism, xudo xolasa, 25-chi qismdan keskin film hozircha tugaydi. Birinchi fasl tugadi degandek qilamiz. O'zi unaqa qilmoqchi emas edik, karantinni hisobiga ilojimiz bo'lmadi, to'xtatyapmiz. Xudo xolasa 55-tasini karantindan kelsak ketma-ket birdaniga 40 minutdan qo'yib sizlarni huzuringizga yetkazib beramiz. Sizlar bizni duo qilinglar, biz ham sizlarni duo qilamiz. Bola chaqalaringizni, ota-onalaringiz baxtiga sog' bo'linglar. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Kommentariyada faqat yaxshi fikrlar, hikoyalar qoldiringlar. Biz inobatga olaylik, shunaqa yaxshi-yaxshi voqealarni yozib beringlar. Biz inobatga olib keyingi seriallarimizda, kinolarimizda shuni ekranlashtiraylik azizlar. Kelinglar chiroyli fikrlashaylik, yaxshi fikrlashaylik. Iltimos qilaman sizlardan hurmat bilan Shuhratshon, ya'ni shu film ssenariy muallifi ham bosh rol ijrochisi Sarkor. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar.
Vaktimiz gazizler. Uyda bola onanın toku simlerini oynayıp oturgen idi. Ona haligi simlerini bolanı koldan alıp koyadı. Bola çinkırab yığlaydı. Bunge çidolmagan ona simlerini yana kaytarıp beredi. Bola biraz tinçiydi. Simlerini oynayıp başlaydı. Ve bir simini közüge tıkıp aladı. Bola kör bo'ladi. Yillar o'tadi. Bola ulg'ayadi. Shunda onaga alam bilan bola aytadiki, "Onajon, nega o'shanda simlarni qaytarib qo'limga berdingiz? Bermasangiz yaxshi bo'lardi. Bir kun yig'lardim, onajon. Umrbod yig'lamasdim u." degan ekan. Albatta, inson Haru haslarga berilishi bu yosh bolaga o'xshaydi. Kur korona hamma narsiga muhabbat qo'yamiz. Oqibatda foyda zararidan foydasi emas, ziyoni ko'proq ekanligini anglab yetamiz. Tilayman ey dostum har qanday damda nomardu nokasga ishing tushmasin g'animlar oldida qolsang alamda ko'zingdan bir tomchi yoshing tushmasin mehridan siylasin mehribon xudo otayi onangdan etmasin judo chin dildan rizq so'rab aylasang nido og'zingdan yib turgan oshing tushmasin boshingni egmasin alam tashvish g'am pok qalbing ko'rmasin zarachistam har qanday holatda qo'llasin egam yozing kelmay turib qishing tushmasin yashamoq baxtiga bo'ldik muyassar gohida gohida yo'qotdik goho tutdik zar ajal qachon kelar bizlar bexabar yuzga kir yuzda ham tishing tushmasin mol davlat o'tkinchi kelib ketadi omading kulsa do'st to'lib ketadi qoqinsang ustingdan kulib ketadi yashashga nisbatan shashting tushmasin husumatdan yiroqman bilsang g'araz nima bilmasman jo'ra bo'lmaydimi suhbatim olsang g'iybatimni qilgandan ko'ra to'ydirmaydi qorningni g'iybat kimga kerak janjalu g'urbat kelsang mana bo'lamiz ulfat g'iybatimni qilgandan ko'ra o'rni kelsa mushuk do'st itga suyanding yo'q menga emas yotga gaping bo'lsa aytaver betga g'iybatimni qilgandan ko'ra ko'zlaringni qilaverma lo'q sendan ortiq she'r yozganim yo'q yuragimga qadab qo'ygin o'q g'iybatimni qilgandan ko'ra saroy qursang havasidaman bil yo pul so'ra emasman baxil yashab yursak bo'lar-ku axil g'iybatimni qilgandan ko'ra husumatdan yiroqman bilsang g'araz nima bilmayman jo'ra ba'zilarga boqib hayron bo'laman qilmishlari bag'ri dilim tiladi ularning bir odatini bilaman meni g'iybat qilib rohat qiladi topolmaslar yig'ilganda boshqa so'z ular menga uchraganda yaqin do'st qo'shiq aytsam chertar bo'lsam yoki soz meni g'iybat qilib rohat qiladi otga minsam otim cho'loq ko'rinar goh yugursam yiqitmoqqa urinar ular uchun kasallikmi yo hunar meni g'iybat qilib rohat qiladi betob bo'lib qolsa bolam bo'lur shod yo ayrilsam yaqinimdan umrbod bazmu jamshid qurib sharob ichib bot meni g'iybat qilib rohat qiladi bilsam g'anim o'ng yoki chap tomonda g'iybat qilib qorin to'qlar ekanda ko'ngli qora xudo urgan har banda meni g'iybat qilib rohat qiladi ortimizdan g'iybat qilganlar sizga haqdan haqlik tilaymiz bizni xasta johil bilganlar sizga cheksiz sog'lik tilaymiz mayli bizga bo'xton yog'diring do'stimizni yo'ldan og'diring g'amda qolsak rohatda yuring shinam shinam joylik tilaymiz molimiz yo'q g'arazlari nechun
urushmadik arazlar nechun xudo bersin sizga bus butun baxtu davlat boylik tilaymiz havasdamiz omadi borga chin bandamiz parvardigoriga itarmoqchi bo'lasiz jariga qalbingizga poklik tilaymiz bu yurakda cheksiz muhabbat g'anim keling bo'lamiz ulfat bizga toshlar otganga har vaqt xoksorlik xoklik tilaymiz